Mana Samson qo'chqorimizni o'g'li, Taxo laqabi. Aziz do'stimizga sotgan edik, 8 oylik bo'ldi. Ana tomoshaga keldik bugun. Kastaklarni ko'rib baho berib qo'yinglar. Bitta shuni bo'yini o'lchaylik, Feruz aka, bitta metrni qo'ying. 5 kundan keyin bo'ladi, 40. Qo'ying yoniga. Yo'q, pastini oyog'iga yaqinlashtiring, oyog'iga. Ana shunday. Qani? Mana taxminan bo'yi 90 ga yaqin boribdi. Tomosha qilib mashalloh deb qo'yinglar. Mana. Mana to'shlar sherigi yonidan ketmaydi. Mana dumba. 8 oylik, 25 avgustda 8 oyligini to'ldiradi. Xudo xohlasa ikki tishga o'tsin, o'zini ko'rsatadi qo'chqor, nasib bo'lsa. Statani qarang. Mashalloh deb qo'yinglar. Shotka.